İnson qismatini o'ynab qo'lida shamoldek izg'irin yelgan dunyo bu. Ofat, balolarni solib yo'lida gunoh bekatiga kelgan dunyo bu. Nolagan ko'p ekan yozgan taqdirdan. Qochib qutulish yo'q bitgan taqdirdan. Kelib ketgan necha o'tgan taqdirdan ajalni qo'liga ilgan dunyo bu. Boshinga ne kelsa tilingdan paydo. Kelgaydir albatta o'zingga g'avg'o. Ko'p ham bu dunyoga bo'lmagin shaydo. Oxirat kuningni titgan dunyo bu. Ne so'zi bor bo'lsa bir kun aytadi. Odamzod aslini bir-bir chayqadi. Qay ish qilgan bo'lsang albat qaytadi. Do'stini yig'latib sotgan dunyo bu. Ayrılıp ketarsan molu davlatdan, kerilib yursangda shonu shuhratdan, asar ham qolmaga yig'gan savlatdan, sultonu gadoni yengan dunyo bu. Mirabbos omon chiq hargiz yo'llardan, xushyor bo'l dushman ko'p o'ngu sollardan, asrasin Allohim sahro cho'llardan, qadru qimmatingni ezgan dunyo bo'l.